Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun adabiyot nazariyasi fani bo'yicha navbatdagi suhbatimiz ijodiy metodlar, uslublar deb ataladi. Har qanday badiiy asar yaratilar ekan, ijodkor ma'lum bir metodni o'ziga asos qilib oladi. Bu qadimdan mavjud bo'lgan o'rta asrlarga kelib adabiyotshunoslar tomonidan bu metodlar alohida farqli jihatlarga egaligi aniqlandi, maxsus asarlar dunyoga keldi. Hozirgi kunga qadar badiiy ijodda bir nechta metodni ustunlik qilishi, yetakchilik qilishini kuzatishimiz mumkin. Bu o'rinda biz romantizm, realizm va klassitsizmni aytib o'tishimiz mumkin. Avvalo, bu metodlarning paydo bo'lishi qaysidir ma'noda o'rta asrlarda yangi davrda fransuz adabiyotida maydonga kelganligini ta'kidlashimiz lozim. 17-chi, 18-chi, 19-chi asrda Fransiyada badiiy adabiyot mislsiz ravishda, shiddatli ravishda taraqqiy etdi, rivojlandi. Bu endi tarixiy voqealar bilan ham chambarchas bog'liq. Fransiyani biz insoniyat tarixida inqiloblar vatani, inqiloblar yurti deb aytamiz. Shu bilan birga sermahsul ijodkorlar, sermahsul adiblar yurti deb bemalol aytishimiz mumkin. Fransuz adiblari hozirgi kunga qadar sermahsullikda dunyoni boshqa hududlarida ijod qiladigan ijodkorlardan tubdan farq qiladi. Yuzlab asarlarni, 500lab asarlarni yaratgan mualliflar ma'lum. Shu o'rinda Fransiyada ijodiy metodlarni tahlil qilgan, ularning xarakterli xususiyatlarini, o'ziga xos xususiyatlarini yozib asarlarida ko'rsatgan ijodkorlarni ham aytish mumkin. Klassitsizm bu qaysidir ma'noda antik adabiyotga etalon sifatida qaragan, unga taqlid qilgan adabiyot hisoblanadi. Kardinal Rishele davrida adabiyotni siyosiylashtirish masalasi qo'yildi. Mana shu klassitsizm adabiy oqimi paydo bo'ldi. Uning nazariyotchisi shoir va faylasuf jamoat arbobi Nikola Boalo edi. Nikola Boaloning she'riy usulda yozilgan She'r san'ati degan kitobi klassitsizm adabiy oqimining nazariyasi yoki dasturul amali deb aytish mumkin. Bu hassos shoirimiz Jamol Kamol tomonidan tarjima qilindi va 1975-yilda o'zbek tilida nashr qilindi. Klassitsizmni o'ziga xos xususiyati nima edi? Ularda uch birlik qonuni mavjud edi. Ya'ni bu birinchisi vaqt birligi. Har qanday voqea, asarda ta'sirlangan voqea ko'proq bu dramaturgiyada bir kecha kunduzda yuzaga kelish kerak edi. Voqea bitta syujet liniyasiga ega bo'lish kerak edi. Bitta voqea bilan cheklanish kerak edi va bir joyda bo'lish kerak voqea. Bu qaysidir ma'noda ijodkorni har tomonlama cheklash, uni ma'lum bir qolipga solish degani aslida ijodkorni imkoniyatlarini qisqartiradi. Lekin fransuz adiblari aynan mana shu klassitsizm adabiy metodida ham o'ziga xos asarlarni yaratishdi. Bundan tashqari klassitsizm adabiyotida janrlarni tuban va yuksak janrlarga ajratish ham yetakchilik qilgan. Bu yerda o'sha tragediya, oda, epos bu yuksak janrlar, aksincha komediya, epigramma bular quyi janrlar deb atalgan. Mana tragediya, oda, eposda oliy tabaqa vakillari qahramon qilib, bosh qahramon qilib olinsa, tragediya saroy muhiti
voqealar tasvirlansa, shahzodalar, shohlar, hukmdorlar, bosh qahramon, yetakchi qahramon qilib olinsa, aksincha tuban janrlarda o'sha komediyaning qahramonlari yoki epigrammaning qahramonlari bu quyi sinf vakillari bo'lish kerak deb aytilgan. Ya'ni janrlarni ham yuksak, yuqori va quyi janrlarga ajratish bu o'sha ijtimoiy kelib chiqishdan, ya'ni sinflarga mo'ljallanganligi bilan xarakterli. Lekin klassitsizm mana shu qoliplar asosida ham ajoyib bir asarlar yaratilganligini guvohi bo'lamiz. Fransuz adabiyotini juda ko'p vakillari shu metodda ham muvaffaqiyatli ijro etishgan. Aynan shu klassitsizm adabiyotini talablari asosida ijod qilgan o'zbek dramaturgi borligini ham e'tirof etishimiz lozim. Bu Izzat Sulton qalamiga mansub Imon dramasi hisoblanadi. Izzat Sultonning Imon dramasi klassitsizm adabiy oqimidagi uch birlikka, ya'ni vaqt birligi, joy birligi va sujet birligiga amal qilgan holda yaratilgan va juda yuqori darajada, yuqori saviyada yozilgan asar hisoblanadi. O'tgan asrning o'zbek teatrlarida juda ko'plab qo'yilgan. Aynan bugun biz zamonimizda ham milliy teatrda bu Imon spektakli muvaffaqiyat bilan ko'rsatilayotganligini alohida ta'kidlash lozim. Keng tarqalgan ilmiy uslubiy, ya'ni ijodiy metodlardan biri bu romantizm metodi hisoblanadi. Romantizm metodi ham biz uni adabiy oqimi ham deb aytamiz. Har xil fikr bilan aytganimizda ham bu ijodkorga xos bo'lgan uslub. Demak, romantizm adabiy oqimining maydonga kelishi ham fransuz adabiyoti bilan bog'liq. Bevosita Fransiyada yashab ijod etgan Viktor Gyugo ham shoir, ham adib, yozuvchi, dramaturg, siyosat arbobi, davlat jamoat arbobi Viktor Gyugoning 25 yoshida, ya'ni 1827-yilda yozgan Cromwell nomli dramasining so'z boshisi, aynan romantizm adabiy oqimining manifesti, dastur amali, programmasi sifatida ahamiyatga ega. Cromwell asariga yozilgan so'z boshi muqaddimada romantik asarlar, romantizmga xos bo'lgan asarlarni, xos xususiyatlarini ko'rsatgan, ya'ni ijodkor hayotda bo'lgan voqealarni real tasvirlash o'rniga balki o'zi orzu qilgan, hayotni o'zi orzu qilgan shaklda ko'rishi, uzoqqa qarashi, romantik asarlarni qahramoni g'ayritabiiy sharoitda harakatlanishi, g'ayritabiiy kuchga ega bo'lishi, g'ayritabiiy xususiyatga, xarakterga ega bo'lishi ta'kidlanganki, bu romantizm adabiy oqimiga xos asarlarga tegishli bo'lgan xususiyatlarni ko'rsatib o'tadi. Viktor Gyugo aynan o'zi juda ko'p asarlarini mana shu romantizm adabiy oqimiga xos xususiyatlarini jamlagan holda. Uning Dengiz zahmatkashlari asari yoki Qo'rlanganlar asari, Parijdagi Bibi Maryam ibodatxonasi romanlarida ham kuzatishimiz mumkin. Bu romanlarning qahramonlari hammasi g'ayritabiiy xarakterga ega bo'lgan qahramonlardir. Ayniqsa Parijdagi Bibi Maryam ibodatxonasi romanining qahramonlari Klod Frollo, bu monastirdagi rohib, asli u tarki dunyo qilgan inson bo'lishi kerak, qolganlarni hammasini ibodatga da'vat qiladigan Klod Frollo, ko'chalarda raqs tushadigan lo'li qiz Esmeraldani husni jamolini oldida har qanaqa tarki dunyodan voz kechadi. Uni yollab turgan amali bu dunyoviy muhabbatni rad etadi. Lekin u Esmeraldani husni jamolini oldida, muhabbatni oldida mag'lub bo'ladi. Yoki olaylik ana shu ibodatxonaning qo'ng'iroqchisi biz bu Kvazimodani bilamiz, buni kinofilm orqali ko'rganmiz. O'sha bukri, lekin haddan tashqari qalbi pok inson, u ham Esmeraldaga bo'lgan muhabbati tufayli uni bosqinchilardan asraganlar,
qatl hukm qiluvchilardan erkitganligini ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Viktor Gyugo o'sha romantizm adabiy oqimiga xos bo'lgan xususiyat, ya'ni jamiyatni, hayotni real holatda emas, balki yozuvchini ko'nglidagiday ko'rishga harakat qilgan, asli ko'rimsiz, xunuk, badbashara odamni ham katta qalb bo'lishi, ulug' muhabbat bo'lishi mumkin degan fikrni ifodalashga harakat qilgan. Yoki olaylik uni o'sha Xonlanganlar romanidagi Gavrosh timsoli, o'zi kichkina voyaga balog'atga yetmagan yigit o'q yomg'irlari ostida inqilob uchun kurashayotganlarga yordam berganligi. Bu mohiyati nima? Uysiz, joysiz, bir haykal ichida yashaydigan ota-onasiz bir yigit ozodlik uchun kurashayotganlar safida bo'lish uchun orzu qiladi va o'zini shular qatorida deb sanaydi va shu yo'lda halok bo'ladi. Demak, xuddi shunaqa holatni biz buyuk ingliz shoiri, davlat arbobi Jorj Bayron ijodida ham ko'rishimiz mumkin. Aslida u Angliya parlamentini a'zosi bo'lgan juda katta boylikni, juda katta merosni egasi bo'lgan Jorj Bayron bu Angliyani o'sha davrdagi hayotiga e'tiroz bildirgan Angliyada Irland dehqonlarini yerlarini tortib olinishi yoki olaylik yangi stanoklarni ishlab chiqarishga joriy qilish uchun qilinganligi uchun juda ko'plab zavod fabrikada ishlaydigan ishchilarni ishdan haydalganligi tufayli ko'tarilgan qo'zg'olonlar, noroziliklar, ya'ni mashina buzuvchilar, ruddidlar harakatini himoya qilib parlamentda so'zlagan nutqi o'zini ham shu romantiklarga xos tutishi, uning asarlaridagi ayniqsa Chagorovning ziyorati nomli dostoni yoki olaylik Sharq poemalari turkumidagi dostonlari, qahramonlarini g'ayritabiiy sharoitda g'ayritabiiy xususiyatga ega ekanliklari aynan shu romantizm adabiyotga xos bo'lgan. Bayronni xarakterida ham xuddi shunaqa holatni kuzatishimiz mumkin. O'zi ham jangovar boyligini juda katta qismini grek vatanparvar turklarga qarshi kurashayotgan grek vatanparvarlarga sarflashga harakat qiladi. Italiyaga borganda karbonarlar, ya'ni ko'mir qazib oluvchilarni norozilik namoyishlarini qo'llab quvvatlagan inson. Xuddi shunaqa holatni biz rus shoiri, rus she'riyatini eng porlagan yulduzi bu Pushkin ijodida ham ko'rishimiz mumkin. Pushkin asarlarida ham romantizm yetakchilik qiladi. Uning xalq og'zaki ijodi ta'sirida yaratilgan asarlarida ham, boshqa asarlarida ham ko'rish mumkin. Shu Bayron ta'siri yoki olaylik fransuz adabiyotini ta'siri Pushkinga juda katta ta'sir ko'rsatgan, rol o'ynagan uning ijodida aynan shulardan ulgu olganligini, ulardan ta'sirlanganligini kuzatish mumkin bo'ladi. Romantizm adabiyoti boshqa Yevropa xalqlarida o'sha Gyugoni yoki Bayronni ta'sirida mana nemis adabiyotida Heinrich Heine ijodida ko'rishimiz mumkin. Keyinroq Amerika adabiyotida James Fenimore Cooper ijodida ham ko'rishimiz mumkin. O'sha romantizm adabiyotini yirik vakil sifatida e'tirof etilgan Cooperni yerli xalq, mahalliy hindu xalqlarini bosqinchi oq tanlilarga qarshi olib borgan ozodlik kurashlari aks etgan pentalogiyasi, ko'n paypoq yoki charm paypoq nomi ostida jamlangan bosh qahramoni Natti Bumbo va Chingachkuk bo'lgan 5 ta asardan iborat pentalogiyasidagi voqealar ham romantizm adabiyotini manaman deb namoyon eta oladigan namunalar hisoblanadi. Romantizm adabiyoti bilan bir paytda Yevropada bu realizm adabiyoti, tanqidiy realizm adabiyoti ham maydonga keldi. Realizm va tanqidiy realizm adabiyotini vatani ham Fransiya hisoblanadi. O'sha bir paytlar Yevropada bu
adabiyotni maydonga kelishi Friedrich Stendhal va Balzac. Friedrich Stendhalda romantizmdan realizmga o'tishni kuzatishimiz mumkin. Uni o'sha Oq va qora romanida yoki Parma ibodatxonasi romanida realizmni ko'rsak, Balzac ijodida biz taqiqiy realizmga o'tishni ham fransuz jamiyati kotibi deb atagan Balzac mana shu fransuz jamiyati tarixi bo'lsa men uni kotibiman deb o'zi yozib qo'ygan 150 ga yaqin kitob yozishni orzu qilgan u ham juda sermansuz ijodkor 95-da 96-da asarni yozib tugatgan afsuski umri qisqa uni yakuniga yetolmadi lekin fransuz jamiyatini o'sha rivojlangan fransuz jamiyatidagi eng tushkun nimaga tanqidga xos bo'lgan o'sha boylikka rujuk qo'yish ijtimoiy hayotdagi maishatparastlik dabdabalarga turli bezaklarga qolaversa shu jamiyat a'zolarini buzuqchiliklari yorug' ko'rsatilgan asarlari bu tanqidiy realizmni eng chiroyli namunalari hisoblanadi. Shu o'rinda biz Gustav Flaubert asarlarini ham aytib o'tishimiz mumkin. Keyinroq o'sha Balzac an'analarini davom ettirgan oldingi suhbatlarimizda ham aytib, Gide, Mopassan ijodida aynan biz shu tanqidiy realizmni cho'qqisini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Fransuz adiblari nafaqat bu klassitsizm, romantizm, realizm, tanqidiy realizm, balki naturalizm adabiyot oqimini ham asoschisi, nazariyotchisi hisoblanadi. Bu o'rinda biz Emile Zola nomini aytishimiz mumkin. Emile Zola o'z ijodida shu naturalizm adabiyotiga xos bo'lgan. U naturalizm teatri, naturalizm san'ati, teatrda naturalizm degan alohida risolalar yozishdan tashqari o'zining she'rlarini, ya'ni o'zbek tiliga Hamal deb tarjima qilingan asarida shu naturalizmga xos bo'lgan narsani ko'rsatish. Bu naturalizm qaysidir ma'noda hayotdagi voqealarni o'zgartirmasdan aynan tasvirlash deb aytilsa ham baribir o'sha badiiy obraz yaratishda umumlashtirish, tipiklashtirish degan narsaga e'tibor qaratilgan romantizm adabiyotini maydonga kelishi ham fransuz adabiyoti bilan chambarchas bog'liq ravishda rivojlandi. Keyingi davrga kelib Yevropa adabiyotida modernizm adabiyoti, postmodernizm adabiyoti, yangi platonizm, dekadans adabiyoti va boshqa juda ko'plab oqimlar, ko'plab yo'nalishlar, jabhalar paydo bo'ldi. Uni ta'sirini biz bugungi kun o'zbek adabiyotida ham ko'ramiz, ayniqsa she'riyatida. O'zbek she'riyatida modernizm oqimiga xos bo'lgan xususiyatlar nimadan iborat degan bahs munozaralar hali to'xtagani yo'q. Qisqasi, bugungi kun nuqtai nazardan qaradigan bo'lsak, dunyo adabiyotida adabiy metodlarning turli tumanligi, ularning har xilligi, biri ikkinchisini inkor etishi, ayniqsa keyingi 100 yil davomida juda ko'p adabiy oqimlar, juda ko'p ijodiy metodlar paydo bo'lganligi, ularning paydo bo'lishiga birinchi jahon urushi, ikkinchi jahon urushi juda katta ta'sir ko'rsatganligi ham e'tirof etilyapti. Ayniqsa birinchi jahon urushidan keyin, ikkinchi jahon urushidan keyingi davr ijodkorlari tomonidan yaratilayotgan asarlar, global muammolar bilan bog'liq, integratsiya bilan bog'liq bo'lgan, buni texnika asrida insoniyatni og'ri yengil, uzog'i yaqin bo'lish o'rniga aksincha uning insoniylik hissiyotlari, mehr oqibat yo'qolib borayotganligi bu birinchi navbatda Yevropa, qolaversa Amerika va dunyoning boshqa hududida ijod qilayotgan ijodkorlar asarlarida e'tirof etilyapti. Ayrim o'rinlarda o'sha xalqlarning hammasini manfaatini birlashtiradigan, dunyo xalqlari uchun xizmat qiladigan
g'oyalarga intilish masalasi ham qo'yilyaptiki. Demak, bugungi adabiy jarayon undan kunga yangi metodlar bilan, yangi yo'nalishlar bilan, yangi usullar bilan boyib boryapti. Buning ta'siri o'zbek adabiyotida ham o'z aksini ko'rsatyapti. Bugungi bizga zamondosh bo'lgan juda ko'p adiblarimizda o'sha yangi Yevropada yoki Amerikada paydo bo'lgan oqimlarni ta'sirini sezishimiz mumkin, kuzatishimiz mumkin. Modernizmmi, postmodernizmmi yoki strukturalizmmi va boshqa oqimlar ta'sirini o'zbek adabiyotida ham ko'rsatish mumkin. O'sha jahonning mashhur adiblaridan ulug'i olish, undan o'rganish, ta'sirlanish natijasida yangi bir yo'nalishlar, yangi bir shakllar paydo bo'layotganligini ham e'tirof etishimiz kerak, shunga e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, hozirgi dunyo adabiyotida, jahon adabiyotida bir hududda paydo bo'lgan yangi metod yoki usullar boshqa tomonlarga ham tarqab o'z ta'sirini ko'rsatayotganidan sir emas. E'tiborlaringiz uchun rahmat.